Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Chempionat Aziyada intervyu vaqti. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston milliy terma jamoasi, O'zbekiston olimpiya terma jamoasi hamda Fransiyaning Lens klubi himoyachisi Abduqodir Husanov bo'ladi. Abduqodir, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Taklifimizni rad etmasdan intervyuga rozi bo'lganingiz uchun muxlislar nomidan sizga rahmat deb qolamiz. Umuman bugungi intervyuimiz mana shu o'tgan yil haqida bo'ladi. Lensdagi faoliyat va terma jamoalardagi faoliyat. Sizni ko'pchilik masalan o'zbek muxlislari deylik, o'tgan yilgi Toshkentda o'tgan 120 Osiyo kubogidan keyin taniy boshladi. Unga qadar bo'lgan bosib o'tgan yo'lingiz haqida qisqacha. Boshida Bunyodkorda boshlaganman. Chegadayev Sergeyda. 2002da polnoshda birga katta bo'lib, keyin 2003ga o'tib, o'tdan dublga olishmagan Bunyodkorda. U nechinchi yil akademiyaga kelgansiz? Yoki necha yoshda? 7 yoshimdan akademiyada bo'lganman Bunyodkorda. Akademiyasiga kelgansiz, Sergey Chegadayev qo'l ostida boshlagansiz. Necha yoshgacha o'ynagansiz o'tda? O'tda 16 yoshimgacha o'ynaganman. 16 yoshdan keyin dublga olishmagandan keyin Belarusga ketganman. 16 yoshga yetgandan keyin o'sha payt murabbiy kim edi? 16 yoshda Alisher keldi. Alisher keyin Renata keldi. O'sha payt o'tish davrida, ya'ni tanlov paytida yoki o'rinbosarlar jamoasiga o'tish kerak edi yoki jamoa akademiya tark etish kerak. Shunaqa vaziyatda murabbiylar nima sabab bo'lgan? Masalan, hozir mana bilamiz, masalan, gavdali, baquvvat himoyachisiz, masalan. Balki u payt pozitsiyangiz boshqachadir. Qanaqa bo'lgan? O'shanda ham centralniy защитник bo'lganman. Bilmayman, может, kichkina deb olishmagan. Payt rostdan bo'yingiz kichkinami? Yo'q, normal edi. Endi markaziy himoyachi uchun kichkina deb hisoblashgan. Uni bilmayman. Xo'p, Belarusga ketdingiz. Belarusga variant qanaqa paydo bo'ldi? Belarusga shu agentga chiqishgan. Adam bilan gaplashib, shu ketkizishgan shaxta. Amirbek Bakayev bilan birga o'sha yerda polni birga yurdik. 16 yoshda bordik. 16 yoshda komandaga olishdi bizani ikkalamizni. Meni zaifga qilish olmadik, 18 to'lmaganim uchun. O'tda 1 yil просто тренировка qilib yurdim. O'yinlar вообще tovarskiy o'yin hech narsa bo'lmadi. Faqat trенировка bo'ldim. Orada bir travma bo'ldim. Perlon bo'lib qoldi oyog'im gipsda. Uni ham 2 oycha o'ynamasam, yana o'sha trенировкаga qo'shilib 18 to'lishim bilan zaifga qilib, sразу o'yinga qo'yib yuborishgan. Demak, o'sha 1 yil davomida mashg'ulotda qatnashganingiz, murabbiylar kuzatib borishgan, sizni va tayyorligingizni bilib, 18 ga to'lib, ya'ni reglamentga muvofiq ish qilib, sizga darhol ish ochib bildirishgan. Yana qo'yib yuborish varianti ham qo'yib yuborish varianti bo'lgan, yo'q deb olib qolishgan ular. O'zimiz tayyorlaymiz deb. Polnosda tayyorlab olib chiqishgan. O'sha 1 yil siz uchun eng hayotingizdagi burilish nuqtasi bo'lgan shunda? Mana o'sha yerda juda katta yordam berishgan. Anatoliy Ivanich trener juda katta yordam berganlar. Balki o'shalar hammasini qilganlar deb bilaman. Energetikdan endi sekin Lensga o'tamiz. Lens varianti paydo bo'lgani to'g'risida ishondingizmi boshida? Ishondim, chunki maqsadim bor edi. Rossiya, Turkiya, O'zbekiston u yoqda o'ynamasam, sразу top 5 da o'ynash maqsadim bor edi. Qanchalik ishonch bu? Chunki o'zbek futbolchilari darhol masalan top 5 ga o'tishi juda ham qiyin masala. Men oxirigacha ishondim. Boshida Rossiyadan kelishdi, Turkiyadan kelishdi. Takansa kutdik, oxiri Lens chiqdi. Kutgandek chiqdi. Xo'p, o'sha Osiyo kubogiga qaytaylik. Osiyo kubogi qanaqa o'tdi siz uchun? 120 Osiyo kubogi. 120. Haydarov boshchiligida. U esda qolarli bo'ldi. Hammasi вообще gap kelmaydi. O'sha bolalar, o'sha yigitlar bilan oldin ham o'ynagansizmi? Oldin ham Bunyodkorda o'ynaganman. Bunyodkor, Paxtakor yoki boshqa komandalar bilan bo'lib qarama-qarshi jang ketardi. Keyin birga o'rtoq bo'lib, yaxshi bo'ldi. O'shanisi qiziqdi. Muxlislar qarshisida Bunyodkor stadionida chempionlik nishonladi. Shuncha muxlis ishonchini oqlaydi. Finalda eng zo'r final prezidentimiz o'zlari kelib. Mana hozir endi Toshkentga kam kelasiz, masalan, odamlar qachon tanishishni boshladi sizni? Mana shu Lens o'tgandan keyin. Lensga o'tganingizdan keyin rasmlarga tushib. Xo'p, intervyularda boshida intervyu olgandim sizda, masalan, yozma intervyu. Ha, esimda energetikda. Energetik paytda yulduzli kasalga uchramaysizmi desam, adam borlar, adam zo'r ko'rmaydigan.
aynan Hikmat aka Hoshimovni faoliyatingizda o'rni qanaqa, qanchalik? Ota sifatida emas, endi murabbiy deylik, Ularsiz tasavvur qilolmayman. yo'l yo'riqlari va Hammasini xatolar, to'g'ri ishlar, xatolar hammasini o'zlari o'rgatib turadilar. ko'pchilik Hikmat aka Hoshimov himoyachi bo'lgani uchun Abduqodir ham ota izidan borib himoyachi bo'lgan deb aytishadi. Eshitishimga qaraganda boshqa pozitsiyalarda ham o'ynagansiz. Boshida napadashib boshlaganman. Keyin Golni urardingiz. urardim. Keyin Опорniga tushganman. Опорniga защитник bo'lib ketganman. Endi adam xohlaganlar bizdan napadash chiqishini. Hozir ukam bor Abdurahim. O'shanda hozir napadash qilmoqchimiz. Abdurahim qattiq o'ynabdi hozir. Hozir bunyodkorda o'ziga maqsad qo'ygan u ham. Qanaqa maqsad? Siz shotingizni olib gol uraman degan. Hujumchida edi. Keyin zamin bo'lib chiqib turaman, bilaman sizni. Bor. Xo'p, o'sha o'zingiz aytib qoldingiz, keskin o'ynash, masalan, o'sha Eron bilan Jarda bo'lgan o'yin esimizda. Juda ham keskin o'ynab, raqibni devorga masalan to'qnashtirib olgandingizda, masalan, nima desa bo'ladi? Biroz keskinroq o'ynasangiz, hakam masalan qizil berib qo'yishi mumkin. Ya'ni o'sha chiziqda, ya'ni nima desa bo'ladi? Chiziqda o'ynash qanchalik o'ziga ishonasiz? Masalan, ozgina nito harakat qizil kartochka masalan, yoki tirsak harakati yoki oyoq bilan harakat qizil kartochka. Masalan, terma jamoada ham Osiyo Kubogida adashmasam qaysidir o'yinda to'p oldirib qo'ydingiz, olaman deb darhol tashlandingiz, sariq kartochka oldingiz. O'sha vaziyatlarda masalan. Bunda adam Anatoliy Ivanovich energetikning vaqtini aytishardi. Vaqtidan kutdagansa kut deyishadi. Sal uzoqlashtirdi yoki bu narsa bo'lib qoldi, sirazu yopish deyishadi. O'shani o'rganganmiz. O'sha murabbiylar ko'rsatmasilar. Demak, qo'rqmaysiz keskin o'ynashga. Masalan, raqib masalan Lansda ham qaysidir futbolchini shunaqa holatga tushirdingiz, borib uzr so'rash shunaqa holatda bo'ladimi yoki bu futbol deb ketasizmi? Ya, uzr so'rash holati bo'ladi. Usiz bo'lmaydi. Xo'p, endi Lansga o'tsak, Lans top 5 jamoasi masalan baribir yosh bo'lib bordingiz, top 5 ga muhit qanaqa? Masalan, energetikka do'stingiz bilan borgansiz. Til bilasiz. Bu yerda umuman boshqa millat, boshqa madaniyat, boshqa mentalitet. Hech kimni tanimaysiz. Qanaqa bo'ldi? Boshida kirdim, hamma bilan ko'rishdim. Qaysi tilda gaplashsan deyishdi. O'zbek, rus. Shuni telefonni переводчикka ochib, rus tilini qo'yib, ruscha men bilan gaplashdi. Ovozdan ruscha o'qib, muhit juda zo'r. Apetlagan billa olib ketib, qaysini yeyish kerak, qaysini yeyish kerak emas, qaysi halol, qaysi halol emas, hammasini ko'rsatib, o'ziga aniq qilishdi. Agar tirnoqda nimadir xato bo'lsa yoki tushunmagan vaziyatda bo'lsa, kelib shu inglizcha yoki boshqa tillarda tushuntirishadi. Polshalik futbolist bor, Frankowski, o'sha sal ruscha o'sha aytib turadi ko'pincha. Demak, Lans darhol sizni qabul qildi. Как будто men ikkinchi kuni bordim. Как будто 1 yilmi, 2 yil shu yerda yurgandek his qildim o'zimni. Juda zo'r kirishib ketdi. Umuman Lansdagi mashg'ulotlar jarayoni endi bizdan farq qiladimi desam, g'alati bo'lsa kerak. Qanchalik farq qiladi? Men bu yerda aslida o'tirib qolmaganman. Masalan, energetik bilan. Energetik intensivniy edi. U yerda faqat kopda bo'laman. Xo'p, Lans safida Yevropa ham o'ynadingiz. Masalan, men yodimda qolgani shu Arsenal bilan o'yin, masalan, baribir top jamoa, Yevropaning kuchli jamoalari hayajonlar qanaqa bo'ldi? Masalan, Old Traffordda ham o'ynadingiz, to'g'rimi? Masalan, kuchli adashmasam Wolfsburgga ham bordingiz. Germaniyada o'ynadingiz. Qanaqa, masalan, atmosfera, muhit qanaqa ekan u yerda? Muhit juda boshqacha o'tdi. Mazax futbol o'ynagan muhitda o'tdi. Baleshiylar, to'la stadion, yaxshi komanda. Maza bo'ladi. Lekin eng qizig'i shu Manchester United yoki boshqa klublardan keyin negadir futbolchilar bilan futbolga almashmadingiz. Bu shunchaki nima desa bo'ladi? Tortinchoqligingizdanmi yoki masalan komandani masalan ichida masalan siz yoqtirgan futbolchilar yo'qmi? O'zim xohlamadim. O'z xohlamangiz. Masalan, ko'pchilik intervyuga chaqirganda ham yo'q deysiz. Sababi nima bunda? Sal gapirish qiyin bo'ladi.
biroz baribir, lekin buni yo'qotish kerak, to'g'rimi? Legioner bo'ldingiz, masalan, terma jamoada o'ynayapsiz, masalan, ertaga o'yinning eng yaxshi futbolchisi bo'lib qolsangiz, matbuot anjumaniga kirasiz, u yerda bir 20 ta jurnalist o'tirgan bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Xudo xohlasa o'rganyapmiz sekin. Futbol o'ynashdan ko'ra intervyu berish qiyin siz uchun. Intervyudan ko'ra borib bitta o'yin o'ynagan yaxshi. Masalan. Xo'p, Temur Kapadze boshchiligidagi Olimpiya terma jamoasi haqida nima deya olasiz? Yaqinda mana tarix yaratib keldinglar. Lansdan qo'yib yuborish, terma jamoaga kelish qanaqa bo'ldi? Lansdan qo'yib yuborish qiyin bo'ldi. Oxiri gaplashib, ko'ndirib 3 ta o'yin gaplashdi. O'shanga finalga qola olmadim. Ichidagi muhit qanaqa bo'ldi? Masalan, tarix yaratdinglar. Muhit juda zo'r. Hamma bir-birini biladi, trenerlar biladi. Bolalar hamma bilan ahil, bir oiladek o'tdi. O'shanga chiqib hammasini bitdi. Faqat shu finalda sal o'xshamay qoldi, nasib ekan. Finalda endi Olimpiadadagi maqsadlar qanaqa? Olimpiadada ham O'zbekiston sha'nini himoya qilish. Ko'rsatish kerak O'zbekiston nimaga qodirligini. Abduqodir O'zbekiston nimaga qodirligini ko'rsatish kerak. O'zbekiston. Xo'p, Qatardagi Osiyo Kubogi haqida ham aytib keting. Qatardagi Osiyo Kubogi baribir o'tgan yil o'zi iyun oyidan chaqirilish boshladingiz. Darhol desak bo'ladi, asosiy tarkib a'zosiga aylandingiz. Katanets qanaqa murabbiy ekan, nimalar talab qiladi sizdan, qaysi tilda gaplashadi siz bilan? Hammasi kattalar chaqirib olib, buni gapirib, maslahat berishdi. Qo'rqma, o'ynayver, paskazlab ber, baqiraver bizga. Xohlasang o'yinda sasrayver. Biz aniq qilmaymiz, faqat paskaz bersang bo'ldi deb даже sasrashimga ruxsat berishgan. Hammasini maslahat berib kirishib ketishimiz yaxshi bo'ldi. Abbos bilan birga. Lans bosh murabbiy haqida ham fikrlaringiz qiziq bizga. Masalan, Frank S masalan sizga ishonch bildirdi darhol. Masalan, yosh bo'lishingizga qaramasdan, u mayli qanaqa murabbiylik emas, qanaqa inson ekan o'zi, qanaqa suhbatlashadi masalan, nimalar deydi sizga? Juda yaxshi inson. Hammani o'zini o'g'lidek ko'radi. Gaplashib chiqishib ketishi oson. Borganimda ham shu qog'oz berdi. Qog'oz yozib bergan. O'yinda nima paskazlik kerak, hammasini yozib, shuni yodlab menga topshirasan degan. Bir haftada o'shani topshirib imtihon o'tganman. Xo'p, jahl chiqadigan paytlar ham bo'lganmi? Masalan, yutqizib qo'ysanglar, masalan, kiyim almashtirish xonasiga kirib, jahl aralash, masalan, baqirib. Jahlni uncha ko'rsatmaydi. Uncha ko'rsatmaydi. U og'ir bosiq inson. Og'ir bosiq inson. Lansda masalan shartnomada oyligingiz qancha deb so'rasam, aytmaysiz baribir. Lansdagi noodatiy bandlar bormi? Masalan, deylik, chang'ida 3 mumkin emas yoki boshqa qanaqalar? Skuterlarda, chang'ida, katoklarda shu oyoqlarda nima ishkaz yetish ekstremal. O'shalar mumkin emas. Unga amal qilasiz. Qat'iy. Unda sharafi bor. Ovqat yeyish bo'yicha masalan, baribir o'zbekimiz yog'li ovqatli ko'p yeymiz. Masalan, ta'til paytida bemalol xohlagan narsa yeyaver deyishadimi yoki baribir cheklov bormi? Hozir raspisan tashashgan polностью. Nima yeyish kerak, qachon tiniq qilish kerak, nima yeyish mumkin, nima yeyish mumkin emas. Hozir 5 kunlikda yeyaver deyishdi. Keyin bosh yeysan deyishdi. Har 3 kunda to'raga chiqib topshirib, hammasini topshiraman. Xo'p, Lans safiga qachon yetib borishingiz kerak? Xudo xolasa 1-iyulda. 1-iyulda. Qo'shilaman. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol, Abduqodir Husanov Fransiyani o'zida o'tadigan Olimpiadada qatnashadimi? Xudo xolasa. Xudo xolasa qatnashadi. Bu borada kelishuv bor. Kelishuv bor. Tushunarli. Boya aytdingiz, savol qiziq, masalan, sansirab tashlayver deyishdi futbolchilar. Rostdan hammani sansirab tashlayverdingizmi bemalol? Endi bizdan katta xijolat bo'lib sizlar. Sizlaringiz, baribir tortincha olaysiz hali ham bor. Abduqodir yaqin orada o'sha qishda kelgandingiz, eng yaxshi yosh futbolchi sovrinini olish uchun o'shanda qo'lingizdagi shu qora uzukka o'xshagan buyumga tushganda, u tushunishim bo'yicha datchik qandaydir, u nima qanaqa ishlaydi u? U datchik stress, qancha uxlashim, necha soat uxlashim, qanaqa uyqu bo'ldi, qancha yurdim, hammasini hisoblab o'sha yerdan tekshirib o'tirishadi bizdan.
Masalan, siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Fransiyada bemalol yetib boradimi shu narsa? bemalol aytib boradim. Shunaqa narsa ekanda. Uni o'zim ham ko'rib, masalan, 7 soat uxlagan bo'lsam, bu yerda yana 1 soat uxlab, 8 soat qilib qo'yishim mumkin. Shunaqa qo'shiraverib, limiti bor, qancha uxlash kerakligini futbolchi uchun. O'sha yerdan ko'rib olaman. Demak, bu shu murabbiylar tomonidan berilgan. Nima bilgan. Tekshirib o'tirishadi polностью. Agar nimadir не то bo'lsa, har hafta keladi o'zi o'sha ko'rib o'tiradigan. Не то bo'lsa chaqirib, gaplashib, tushuntiradi. Nima не то bo'lyapti, hammasini so'rashadi. Masalan, siz endi tartibli insonsiz, masalan, bilaman, lekin Lansda baribir shu tartib buzarli bo'lsa kerak baribir. Qanaqadir jazolar, masalan, mashg'ulotga kech qolish, boshqa qanaqa bo'ladi o'sha? Hatto faqat shtraf. Yo'q, demoqchimanki, nimalarga jazo beriladi? Turnirga kech qolsa, dachi esdan chiqsa, unutib qoladigan bor-ku. Avtobusda hech kech qolsa, trenajyorda bu narsani qoldirib ketsa, joyiga qo'ymasdan. Ya'ni sabraniyga kech qolsa, shunaqa shtrafi bor. Siz endi shuncha 1 yil davomida bo'lib bitta ham shtraf qilmadim demang. Yo'q, shtraf bo'ldi endi. Masalan, nima qildingiz? O'yin ketayotganda, endi aeroportga ketayotganda, anaqa avtobusga kech qoldim bir marta. Shtraf bo'ldi. Shtraf bo'ldi. Qancha bo'ldi? Sara. Aytavering, Qo'yaring. Lans shahrida nimada harakatlanasiz? Mashina berganmi yoki? Yo'q, hozir pravo oldim, endi mashina olaman, Xudo xolasa. Ungacha hozir bolalar olib kelishyapti futbolga. Frankowski olib boradi, qaytayotganda ish chiqib qolsa, boshqa bolalar olib kelib qo'yadi. Demak, jamoadoshlaringiz bilan e'tibor. Jamoadoshlarim. O'zi umuman, masalan, bo'sh vaqtli bo'lganda, masalan, boshqa shaharlarga aylanishlarga vaqt bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Perochik bor edi bizda. Vida deydigan, o'sha bilan birga aylanib kelamiz deb qo'yamiz. Parijga bordingiz. Parijga bordim, Belgiyaga bordim. Belgiyaga ham borib keldingiz. Aylanishga. Belgiyaga adashmasam poyezdda. Mashinada. Mashina o'zida. 2 soatga yo'l. Uydagilaringizni ham olib bordingiz adashmasam. Boshdan. Ular ham aylanib kelishdi.